ki mekan voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asal ichkardami? Asal. Ey, sekiroq. Asal. Amaki muxlayaptilar. Bu ahvolingni ko'rsalar jahllari chiqadi. Bilaman jahllari chiqadi. Boring Asal chaqirib chiqing. Boring. Obbo, Ezufar, shu ahvolga tushguncha ham ichasanmi? Nima qildi? Chaqirishingiz menga? Xo'p, hozir faqat tinch o'tirgan, xo'p. Xo'p, shu yerda kutaveramiz. Bilaman, jahllar chiqadi. Asal. Eshitdingmi? Ichib optim yana. Ha, ichgan. Nima qilasan, ketasanmi? Nima qilay, opa? Sen o'sha kuni eringni o'sha qiz bilan aniq ko'rdingmi? Ha. Uydan olib chiqib ketayotganini ko'rdim. Yo'q. Sen uni aniq xiyonat ustida tutib oldingmi yoki yo'qmi, shuni aytgin menga? Yo'q. Unda bu narsalarning nima keragi bor? Nima qilay, opa? Erim bilan ketaymi? Nimaga kulyapsiz? Ha, ketgin kelib turganini shundoq ko'zlaring aytib turibdi-ku, Asal. Nima qilasan o'zingni aldab? Tushundim sizni. Yaxshi, opamga aytib tushaman unda. To'xta. Ularga o'zim aytib qo'yaman. Ama kimga ham. Ertalab so'rasa aytaman. Endi bor. Eringni bu yerdan olib ket. Yana ozgina chiqmasang, hozir uyni boshiga ko'tarib boradi. Asal. Bor, bor. Chiq tashqariga. Yugur. Asal. Qayerdasan? Bugun seni olib ketaman. Obbo chiqdim mana. Asal. Nimaga yana ichdingiz? Ye. O'zim arasichi xotinim. Kesani bir bag'rimga bossang. Yo'q. Yaqinlashmang. Bo'ldi, ketdik. Hozir hamma uyg'onadi. Uyda gaplashamiz. Sen oldinga o'zi ichib kelishim kerak ekanda. Zufar aka, bo'ldi qilasmi? Uyg'otas hammani, yuring uyda gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Ketdi. Zufar aka, sekin. Ha, ha. To'xting. Sekin. Ha. Bu ahvolda mashina haydamaysiz. Ahvolimga nima qildi? Nima sen haydaysanmi? Yo'q. Hozir amakimni chaqirib chiqaman. Keyin uygacha olib borib qo'yanlar. Yaxshi fikr lekin. Bu yaxshi fikr. O'zim haydayman, o'tiring. Yo'q. Haydashni bilasan. Pravim bo'lmay ish qilib. Har holda sizdan yaxshi haydayman. Esingizdan chiqib qoldi shekilli. Nima? Mendan yaxshi haydaysan, ha? Masha ahvoldingizda demoqchi edim, o'tiring bo'ldi. Xotinjon. O'tiring. Xo'p. Xo'p. Voy, Zufarjon. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, yaxshi. Men bitta narsani rost o'yladim. Nimani o'yladingiz? Siz o'sha kuni, ya'ni otamni olib ketishgan kuni kim bilandir telefonda gaplashib tashqariga chiqib ketdingiz. Keyin men ko'chaga chiqib ketayotganimda ko'zim uyga kirib keldi. Xo'p. Ko'zim kelgan bo'lsa, buni menga nima aloqasi bor? Bu gapingiz bilan ko'zim bilan qanaqadir aloqang bor demoqchimisiz? Yo'q, nimaga kulyapsiz? Otam bitta gapni ko'p qaytarardilar. Kimningdir aybini bilib qolsang, uni yuziga solma. Shunchaki undan shubhalan. Uni o'zi aybini bo'yniga olganini bilmay qoladi, derdilar. Siz meni nohaq ayblayapsiz. Otamning gaplari qanchalik to'g'riligini his qilyapman. Siz hali ham tilingizdan ilinib yotibsiz. Men sizga ko'zim bilan tanishmasiz deganim yo'q. Sizni ayblaganim ham yo'q. Lekin o'zingiz. Zufar, bo'ldi qiling. Bu ishlarda meni ayblamang. O'zi nimaga mendan gumon qilyapsiz?
Siz meni hayotimga oxirgi paytda juda ko'p aralashyapsiz. Endi men ham sizni hayotingizga aralashay dedim. Qalay bo'lar ekan shaxsiy hayotga aralashish? Bu gumon xolos. Agar men haqimda qiziqayotgan bo'lsangiz, maslahatim otangiz bilan tanishgan paytimdan qiziqing. Boshidan so'rab surishtiring. O'rtasidan boshlayapsiz. Menga u paytlar qiziq emas. Hozirgi ahvol qiziq. Otamga pand berganlarni men baribir topaman. To'g'ri aytdingiz. Bu gumon xolos. Lekin tayyor yetib isbot topganimdan keyin so'z beraman. Hammasi boshqacha bo'ladi. Yaxshi. Kelishdik. Men o'zimga javob bera olaman. Men hech qanaqa kozim-pozim bilan ishim yo'q. Siz ortiqcha gumon qilyapsiz. Menimcha charchagansiz. Xotiningiz sizni juda charchatib yuboribdi. Maslahatim, ozgina dam oling. Yaxshi dam oling. Hammasi yaxshi ketyapti. Oydin bir amallab g'ulomni ko'ngliga kirsa yaxshi bo'lardi. Ana votam aytgan ishamanchi cho'zilib ketdi. 11 xonaga qanday kirsam ekan? Yo saytdan so'rasam ekan? Sizga necha marta aytishim kerak, hozircha telefon qilmang deb. Ko'rishaylik zarur masala bo'yicha. Nima qilasiz, ko'rishib telefonda aytoring? Yo'q, ko'rishmasak bo'lmaydi. Hozir ko'risha olmaymiz, ishlarim bor. Ko'zim, hozir ko'rishmasak bo'lmaydi. Siz meni to'g'ri tushuning. Yaxshi, unda yarim soatda ko'rishamiz. Xo'p. Hozir ko'rishib, unga bor gap aytaman. Kim bilan ko'rishasiz? Yana gap o'ylayapsizmi? Ha, shunaqa kerakli gaplarni poylaydigan odatim bor. Kozim bilan sizni qanaqa aloqangiz bor? U menga uysiz qolganimda yordam bergandi. Shu xolos. Unga ham pul berib yuborishim kerak. Hozir juda ham qiynalib qopti puldan. Kozimmi? Kozim puldan qiynalib qoptimi? Ha, nima qipti? Bunaqa bo'lishi mumkin emasmi? Menga qarang, siz nimaga o'zi so'rayapsiz? Qiziqdim shunchaki. Har holda opamni sobiq eri. O'gay qaynonam bilan telefonda gaplashib, ko'rishni reja qilishadi-yu, men qiziqmaymanmi? Tushunmadim. Siz menga xo'jayinchilik qilishni boshladingizmi? Yo'q, bu xo'jayinlik emas, shunchaki qiziqish xolos. Men o'zi juda qiziquvchanman. Agar nimagadir kirishsam, tagiga yetmasdan qo'ymayman. Xohlaganingizni qiling. Baribir hech narsa topa olmaysiz. Ko'ramiz. Ha, demak chapga ekan. Qalaysan, Zufar? O'zing qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Yaxshimisan? Yo, yo keldingmi? Yo, Yandex'da, business class'da keldim. Mashina qani? Mashina ustada. Ha, yaxshi. Xo'sh. Nima chaqirganding meni? Qo'lni olib gapir. Tezroq gapir, meni vaqtim yo'q. Mashinangga suyanmoqchi edim-u, chang ekan. Ey, yudirib yursang bo'lmaydimi buni? Xullas, sen Kozim bilan oxirgi paytlarda juda ko'p yuribsan-a?
Xo'sh. Menga ko'zim haqida bitta ma'lumot kerak. Qanaqa ma'lumot? Yaqinda otamni qamalganliklardan xabaring bor-a? To'xta, to'xta. Sen hozir telefonda pulli ish deding-a? Oldin qancha berishingni kelishib olaylik. Qancha so'raysan? Mashinangiz necha pul turadi? Shuni pulni bersam bo'ladimi? Endi sal kamrog'u, lekin bo'ladi. Kozim haqidagi ma'lumot uchun bo'ladi. Xo'sh, nima qilishim kerak? Xullas, otamga qanaqadir o'yin bo'lgan deb o'ylayapman. Otam unaqa inson emas. Bekordan bekor yig'amal kechlar kerak emas. Manimcha Kozim otamni qamatgan. Undan shubhalanyapman. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Sen Kozim bilan ko'rishing kerak. Endi Kozim sendan shubhalanmaydi. Uni gaplarini hammasini diktofonga yozib olib kelasan. Yaxshi. Bitta shu uchun shuncha pul berasanmi? Dadam ozodlikka chiqish uchun kerak bo'lsa jonimdan ham kechaman. Mana bu endi erkakcha gap bo'ldi. Mayli, pulni qachon olaman? Xolasin hozir beraveraman. Hozirmi? Ha. Yo'g'e. Hozir pul qatta mashinangdami? Xotiraman. Ishonchli joyda turibdi. Undan oldin bir o'tirib batafsil gaplashamiz. Men senga hammasini tushuntiraman. Mayli, mayli. Lekin men ichmayman, aytib qo'y. Tushunarli, ketdik. Ketdik. Telefon o'chib ketgan. O'zi varmi telefonni o'chirgan? Uf. Shunaqa paytda ham o'chib bo'ladimi telefoningiz? Demak, Kozim bilan aloqasi bor ekanda. Yuvmasdan ham yer ekanmi? Endi tutdi ham yuvib yedim odam. Tinchlikmi? Yarim kechasi nima chaqirdingiz? Gaplaringiz ham o'zingizga o'xshagan g'alati-ya. Siz bilan kunduzi ko'rishmaymiz deb kelishgandik-ku. Bilaman, lekin buni telefonda ayta olmasdim. Xo'sh, nima ekan o'sha narsa? Menimcha Zufar hammasini bilib qolganga o'xshaydi. Shunaqa bo'lishini bilgandim. Men sezdirmaslikka harakat qildim. Lekin Zufar xuddi hammasini bilgandek mendan gumon qilyapti. Siz sezdirib qo'ymaganingizda hammasi yaxshi ketayotgandi. Qanday qilib sezdirib qo'yishim mumkin? Siz ularni hayotiga haddan ziyod ko'p aralashib yorgansiz. Shuning uchun ham Zufar sizning hayotingizga aralashyapti. Natijada shu narsa kelib chiqadi. Sizga necha marta aytdim? Zulfiqorni ishi bosta-bosta bo'lmaguncha ko'rishmaylik dedim. To'g'rimi? Telefonda ham gaplashmaylik dedim, lekin siz bu narsani umuman tushunmayapsiz yoki tushunishni xohlamayapsiz. Mana hozir ham ko'rishib turibman. Yana kunduzi. Endi nima bo'ladi? Mani uydan haydab yuborsa-chi? Yo'q. Hayda olmaydi. U yerda sizning ham haqqingiz bor. Keling, mana xilaylik, bir-ikki kun ko'rishmay turaylik. G'ulom nima bo'ladi? Aytyapman-ku, bir-ikki kun ko'rishmaylikdi. O'zim sizga telefon qilaman. Hozir ozgina qiladigan ishlarim bor. Keyin gaplashamiz. Xo'p. Men senga ko'p ichmagin dedim-ku, Zufar. Mana endi o'zing qiynalib yurasan. Ehtiyot bo'l. Mana eshitdingiz? Ha, eshitdim.
Boyadan beri bitta gapni 150 marta qaytarasan ey. Yana bir marta aytaman. Ko'zim bo'yniga olish kerak. Nima qilib bo'lsa ham bo'yniga oldirasan. Diktofonga yozdirasanmi, ichirasanmi? Nima qilib bo'lsa ham tushundingmi? Shuncha harakatimiz zoya ketishi kerak emas. Bo'ldi, bo'ldi. Xaytgancha, senga bergan raqamimga qo'ng'iroq qilsang, pulni berib yuboradi. Anvar degan bola, yaqin og'aynim. Shuncha pulni o'sha bolaga ishondingmi? Bizda shunaqa. Lekin aytib qo'y, bitta sanab olaman. Soxta bo'lmasin. Hozircha ko'payib ketdi-yu qalbakilari. Men bitta qaraganimda bilaman. Xo'p. Lekin men ham sendan bitta so'rab olaman. Bemalol, kelishdik. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin ey. Yiqilib tushmagin. Mashinam qatti edi. Voy durak. Shuncha pula. Oddiy bitta ma'lumotga. Sayit. Ko'pla senga suyanib qovatdi. Bittasi Kozim, bittasi Zufar. Qahramonga aylanib boryapsan, Sayit. Xo'jayin. Shu kunlarni ko'rmadingiz-da. Alo. Alo. Zufar aka. Alo. Eshityapsizmi mani? Ha, gapir. Yana ichib olganmisiz? Ha, uy kelaman. Kelib qoldim eshikni oldiman. Oppa. O'zimmi xotinim? Yana ichdingizmi? Shu ahvolingiz o'zingizga yoqyaptimi? Nimaga ko'chaga chiqib olding? To'g'ani chiqdim sizni. Nimaga telefoningiz o'chiq? Birinchi marta sizni kutib olgani chiqdim, desen to'g'ri bo'lardi. Yuring, ichkariga kiraylik. Qo'shnilar ko'rib qoladi. Asal hech bo'lmasa bugun. Zufar aka. Er xotirladik. Bo'ldi qiling, shunaqa gaplarni. O'tiring, zarur gapim bor. Bu hali senga oddiy gap bo'ldimi? O'tiring, men Oydin opa bilan gaplashdim. Xullas Oydin opa? Menga Oydin opadan boshqasi ham hozir qiziq emas. Menga hozir sen qiziqsan. Men hozir sizga nima dedim? Nima deding? Har doimgidek gapingmi? Men bu gaplardan charchadim. Seni qalbing hali menga ochilmagan. Mayli, men uni kutaman. Qani ko'raylik, oxiri nima bo'ladi. Men bilasanmi nimadan qo'rqayapman? Ishqilib, qalbingda boshqasi bo'lmasin-da. Nima? Ishon. Lekin shunaqa bo'lsa, men sinaman. Meni sevgi o'ldiradi. Vaqtida hech kim yaqinlasha olmagan Zufar Ahmedovni sevgi o'ldiradi. Keyin hammasiga kech bo'ladi. Mani hech qachon orqaga qaytara olmaysan. Men o'zim yaxshi bilganim uchun aytayapman. Zufar aka. Tema.
اگر من حقیقتم حقیقتن بلیب قصه او راستنم تمام بولده. خوش، عدیس، من ده برار بر گپیم بار ما؟ اکه، این ده بلی بلمه خطا خلامز خب، بلو منگی نه ملوخه سبار خلاص اکه، من سیزدن کچرم سورماخ چه من نمیگه، بردنگی اونو قفیری گپ بالده هیالینگه؟ اوشه پاید ده، من ایلخومکانه گپی گکرب خطا خیگم من سیزگه جراحات یتکزگرمدن افسوسدامن بلمن کتتا خطا قلدم لیکن خطایم تشونب یتدم خطانی کتتا کشیگه بومیده عدیس فقط بر نسه خطا قلدیم او کشکنه بوسیم کتتا بوسیم خطا حسابلنده خب مقصدی نمه مقصدم سیز بلن اکیو که بولیش Bu maksat mas. Bu qanaqadir reja. Buning orqasidan nima foyda topasan? Ya'ni, men bilan aka-uka bo'lishni senga nima foydasi bor? Aka, men faqat siz meni kechirishingizni xohlayman, xolos. Xo'p, kechirdim ham deylik. Kim kafolat beradi yana menga dushmanlik qilmasligingga? چونکی ایلخام نه تربیه سن آگه انسان من اونه قنقلگی نه یخش بله من اکه من ایلخام اکه نه تربیه سن آمه گم من بخرام اکه نه تربیه سن آگه من فقط ایلخام اکه نه گپیگه کرب جلویم کب خطالار قلدم اینده شونو شونو بیدتم To'g'risi, men ham keyin bildim bu insonning qanaqaligini. Bilgunimcha, yaxshi inson deb o'ylardim. Menga ishonasizmi yo'qmi? Men sizga yaxshi uka bo'la olaman. Hamma ishlarni unutaylik. Nima bo'lganda ham, men sizning oldingizga kechirim so'rab keldim. Yuzingga qarab turib, bir gap esimga tushib ketdi. Katta ishlar ma'sum yuzlar bilan bajariladi. Chunki ularga hamma ishonadi. Ha. Yana men ham ishonib turganlar qatorida bo'lib qolmay. Aka, kechirishingiz uchun nima qilsam bo'ladi? Shunchalik dilingiz og'rigan ekan. Mayli. Yaxshi. Sani kechirdim ham deylik. Lekin adiz, qadamingni o'ylab bos. Yana biror narsa bo'ladigan bo'lsa, men tushgan ahvolga o'zing tushib qolishing mumkin. Agar tirik bo'lsang. Tushundim. Sizni yaxshi inson deb eshitgandim. Aytganlarcha bor ekan. Nimaga uni qidiyapsan? Mana Shuncha qilgan xato ishlarimdan keyin ham kechiryapsiz. Xullas aka, menga qancha xizmat bo'lsa bemalol. Siz uchun tayyorman aka. Yaxshi, kelishdik. Adis, men bir narsani o'yladim. Menimcha senga pul kerak hozir. To'g'ri. Maqsadim ham shu edi-yu. Gapirma. Tushundim. Agar rostanam xato qilganingni tushungan bo'lsang, senga bir ish bor. Yaxshi. Qanaqa ish? Nima, sen meni endi ko'ryapsanmi? Aka, kechiring meni, xato qilib qo'ydim. Hamma xato qiladi, lekin meni aldagan odamni men sog' qo'ymayman. Jon aka, bir marta kechira qoling. Va'da beraman, boshqa qaytarilmaydi.
Sen menge onamın operasyon kılışke de geldin. Doğru mu? Nege man aldadın? Sana onun. Ançıyla aldın. Ötük etkeneyken ku. Şu yol bilen almak çubu oldum. Başka yol bilen bir mesle giysi bilerdim aki. Ahırını oylamam ben aki keçirin. Ben seni keçirişim için bir iş kılasan. Ne iş istiyorsam hamasını tayyor man aki. Ayting bacaramız. Asad aki, sizge telefon bol yaptı. Hazır gepleşedigen ahvaldamaz ben. Maylik uya, lekin bu dadayız. Dadam? Ha. Ber telefonla. Ana onun ovozini o'chir. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshiman. O'zing qaraysan. Yaxshi, rahmat. Nega kelganingni xabarini bermading? Sizga surpriz qilmoqchi edim dada. Yaxshi, hozir qayerdasan? Qachon kelasan uyga? Hozir bir yaqin do'stimning oldiga kelgandim. Bir ish bilan. Ishlarim tugatib olay. Oldingizga boraman. Yaxshi, unda kutaman. Xo'p. Shu holatingiz o'zingizga yoqyaptimi? Yoqyapti. Har qalay ichkilik meni qalbimda yonayotgan olovni o'chiryapti. Chalg'iyapman. Xullas, menga yoqyapti. Mayli. Bilganingizni qiling unda. Shu holatingiz o'zingizga yoqayotgan bo'lsa, men nima ham derdim. Sen hiç narsa deme, xo'pmi? Chunki har gal gapiradigan gaplaring mana bu yuragimni uyg'otadi. Bu dunyoda eng yomon alam qiladigan narsa sen yaxshi ko'rgan insoning seni sevmesi. Bu juda yomon ekan. Siz nimaga menga bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Bu gaplarni menga umuman aloqasi yo'q. Kimga aytay? Men bu devorga aytaymi? Kimga aytay? Yo, o'zim borish ko'chaga chiqib baqiraymi, a? Nima qilayt? Men sizga ichmang dedim. Bu yaxshi emas. Xuddi muammolaringizni shu ichkilik hal qiladigandek har kun ichib kelyapsiz. Bir kun kelib mashi ichkilik sizni sindiradi. Sindiradi degan. Menga qara. Bu odam yana qancha sinish kerak-a? Sinib bo'lgan odam yana qanday sinadi? Sen buni tushunmaysan. Senga gapirganimdan ko'ra mana bu devorga gapirganim yaxshi. Sen devordan butur hissiz odamsan. Ahvolimga qara. Men qanaqa odam edim? Men gaplashaman, uylanaman desam qancha qizlar bor edi? Hali ham kechmas. Uylaning. Gaplashing. Kimdir sizni ushlab turibdimi? Gapim isbotini qara. Sen hissiz bir odamsan. Doğru ettin. Mani hech kim ushlab turmayapti. Faqat bitta narsa ushlab turibdi. U ham bo'lsa senga bo'lgan. Senga hatto gapirgim ham kelmayapti. Nimadir kerak emasmi? Kerak. Ozgina mehr bera olasan? Iloji bormi shuni? Yo'q. Iloji yo'q. Yaxshi. Yaxshi dam ol unda.
Ben uxlayman. İloji yok, iloji yok da. Ya. Ha dada. Yarim kechasi ko'cha ish qilib, nima qilib o'tiribsiz? Ha, qozim bolam, hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Ha, endi shularni sekin-sekin rejalashtirib o'tiribman-da. Siz g'ulomni omborxonasiga nimadir keladi degandingiz. Hali ham kelmadi. Yo nima, aldadingizmi? Ey, qozim. Men shu yoshimda sani aldayman, ahmoq. Ayrta endin kelib qolar. Ha, mayli. Birga bo'lar. Kiring sherga. Hozir kiraman. Sen bir choy qo'ygin. Otabol ikkalamiz o'tirib, do'ppini yerga qo'yib, bir maslahat qilamiz. Yaxshi, ko'k choy. Achchiq. Achchiq ko'k choy. Otavog'ala. Ashraf sog'lig'ida biroz muammo bor. Qadima yaxshi bo'lib qoladi. Bu yerda ishlar ham juda chigallashib ketgan ekan. Ochig'i, men o'zim ishlarni joy-joyiga qo'yishga harakat qilyapman. Tayyor bo'lgan do'konlarni sotish, yana qurilayotgan uylar. Xullas, ish juda ko'p. Mayli dada. Men sizga yordam beraman. Lekin nima ish qilishimni o'zingiz tushuntirasiz. Chunki menga bu ishlar hali begona. Ha. Bunisidan xavotir olmang. Men o'zim qolaversa, bu yerda sayt bor. U ham ancha-muncha narsaga aqli yetadi. Hammasini o'rgatamiz. Siz nima desangiz shu. Bo'lmasam, ishni bugundan boshlayman. Hozir men saytni chaqiraman. U seni aylantirib, hamma yoqni tanishtirib chiqadi. Xo'p, dada. Xo'p, hozir borib gapirganimiz bilan meni yomon ko'radilar-ku, bilasan-ku. Ko'zimga ko'rinma deb haydasalar, yana yer bo'lib chiqib ketamanmi? Unaqa demaydilar. Biz oldin borib ko'raylik, Adiz aka. Haqiqatni men aytdim mama kimga. Faqat kechiring, biz yoshlik qildik deb uzrimizni so'raylik. Ko'rasiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli bordigam. Lekin charos. Agar yana haydasalar, men jim qarab tura olmayman. Hadiz aka, nima bo'lganda ham men siz bilanman. Ko'rasiz, ko'nglim sezib turibdi, amakim bizni kechiradilar. Xo'p, kechirdi ham deylik. Lekin seni boshqa odamga uzatamiz deysachi, men nima qilay? Xo'p, baxtli bo'lishsin deb indamay qarab turaymi? Yo, unaqa da masala kerak. Ularga ishonch yo'q. Bilib bo'lmaydi. Rostdan ham uzr senga charosi bera olmaymiz deyishsa, bu safar aniq nikoh o'qitamiz. Tushundingmi? Xo'p, siz nima desangiz shu. Lekin ko'nglim sezib turibdi, unaqa bo'lmaydi. Yuring, amakim oldilarga boraylik oldin. Mayli, yurchi. Ketdik. Zufar aka turing. Zufar aka. Turing. Suv ichib oling. Oy bosa. Rahmat. Kecha nima bo'ldi? Juda ko'p narsa bo'ldi. Ortiqcha gapirib qo'ymadim ish qilib. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Bo'ldi-da, endi hadib aras qilaverma.
Kayfchilik to'g'ri tushun. Menimcha ortiqchaga bo'lmagan deb o'ylayman. Yaxshi, unda shunaqa o'ylayvering. Yana nima gap? Buncha xafasan? Yo, Oydin opa nimadir dedimi? Menga-ku hech nima demadi. Sizning gapingiz to'g'ri chiqyaptimi deyman. Oydin opa bilan ko'zimmi qanaqadir aloqasi bor. Buni qayerdan bilding? Telefonida ko'rib qoldim. Kozim deb yozganini. Kozim telefon qildi. Menimcha shu dadamni qamalishida Kozimning qo'li bor. Bu Oydin opa bilan kelishib nimadir qilgan. Buni tagiga yetishim kerak. Faqat oldin yaxshilab o'ylang-da, keyin qaror qabul qiling. Yana men aybsiz, aybdor bo'lib qolmay. To'g'ri aytasan. Men oldin Kozimni bilishim kerak. Keyin ish qilaman. Yaxshi. Chiqib choyingizni ichib oling, oshxonada tayyor turibdi. Yo'q. Qayerdan kun chiqdi? Xursandligingizni qarang. Sizga maslahatim, ichkilikni yig'ishtiring. Chunki buni oxiri xorlik bo'ladi. Sindiradi erkak kishini ichkilik. Tarbiyaviy soat boshlandimi yana? Menga nima? Bilganingizni qiling, xo'p. To'g'ri aytasan. Ichkilik sindiradi. Lekin menga hozircha yordam beryapti. Shunga nima qilsam deb boshim qotib turibdi. Kiring. Amaki, mumkinmi? Sharos. Ana o'zlari ham kelishdi. Xo'sh, eshitaman. Qulog'im senda. Amaki, biz... Adiz. Maydalashmasdan maqsad bo'ldi. Amaki, biz sizdan uzr so'ragani keldik. Bizani kechiring. Nima? O'zini tili yo'qmi? Ja, birroq edi-ku. Boshqa qaytib kelmaymiz degandi. Endi nima bo'ldi? Amaki, biz yoshlik qildik. Iltimos, bizni kechiring. Kechirim so'rab odam kam bo'lib qolmaydi. Biz xato qildik. Biz tushunasiz deb o'ylagandim. Lekin tushunish xohlamadingiz. Oxiri shu yo'lni o'ylagandim. Afsuski, bu ham xato bo'ldi. Adiz. Sen o'zi aslida yomon bola emassan, lekin Ilhom bilan qilgan ishlaringga mana asabim buzildi. Mayli. Men kechiraman. Lekin bitta sharti bilan. Sharosning yonida qaytib ko'rinmaysan. Amaki? Amaki. Undan ko'ra meni kechirmang. Bunaqa shartni men bajara olmayman. Men tirik ekanman. Sharosni hech kimga berib qo'ymayman. Uzr. Unda xonadan chiqishim mumkin. Amaki, axir kechirim so'radik-ku sizdan. Chiq. Ikkalangam. Uzr. Dada, bu yoshlarni qiynamang. Ko'rinib turibdi, bular bir-birisiz yasholmaydi. Bola ham menimcha yomon bola yo'xshamaydi. Qo'ying, undan ko'ra to'y qilaylik. Menam o'zi shuni o'ylab turibman. Shunaqa qilganim yaxshimi? Bo'lmasam-chi, dada,
توی بگن یخشه قولو برسه چراستنی هم وقت دو تیبت آدم لر یعنی گفزوز قلش مسن اکیسیدن که این بیتی جگرنیم ازوت آلمده دیگن گفن قلش مسن Kim bo'lishi mumkin? Gapirmadi. Yo'q. Umas. Ya, Kozim Zokirov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Bizneslar ketyaptimi? Otaxon yaxshi yuribdilarmi? Uzr, tanimadim. Meni tanimaysiz. Lekin men sizni juda ham yaxshi taniyman. Qayerdan tanisiz? Biror joyda ko'rishganmizmi? Yo'q. Adashmasam, siz bilan birinchi marta ko'rishib turibmiz. Shunaqa, lekin hayron qoldim. Men haqimda men tanimagan odam. Ha, nimasini aytasiz? Men siz haqingizda juda ham ko'p narsalarni bilaman. Qaynotangiz bilan bo'lgan mudhish voqeani ham bilaman. Ashraf bilan salom alik qilishingizni ham. Ochig'i meni hayron qoldiryapsiz. Taniqli odamlarni bilish unchalik ham qiyin emas. Bir paytlar siz mehmonxonani sotib olmoqchi bo'lgansiz. O'sha paytda siz haqingizda juda ham ko'p ma'lumotga ega bo'lganman. Boyadan beri ilmoqli gaplar qilyapsiz. Ochiqroq gaplashaylik. Kimsiz? Ismingiz nima? Mani ismim Asad. G'ulom akaning katta o'g'illariman. Bu yerga ish bilan kelgandim. Tasodifni qarangki, sizni uchratib qoldim. Tushunarli. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Ismimni yaxshi bilar ekansiz, aytishim shart emas. Shunaqa, Kozim Zokirov. Mayli. Dadangizda ishim bordi, kirib chiqing. Xo'p, sog' bo'ling. Ko'rishamiz.